Diqqat, pensiya va nafaqa oluvchi fuqarolarga tezkor xush xabar. Hali bunaqasi bo'lmagan. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqatliroq bo'ling. 1-sentyabrdan davlat sektori xodimlarining ish haqqi, pensiya va nafaqalar yana 10% ga oshishi kutilmoqda. Farmonga ko'ra 2023 yılda iş hakkı ve pensiyalarının iki barobar oshirilishi rejalashtirilgan. 1-sentyabrdan boshlab esa 10%ga oshadi deyiladi ma'lumotda. Hurmatli tomoshabin, xabarimiz keng tarqalishi uchun video ostiga erinmasdan like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.